Tillarimiz jingili bo'lib ketadigan tezayishlarimiz bor. Oson osonlardan beraman. 3 ta yoki 4 ta so'zdan iborat bo'ladi. Bir nafasda, shoshmasdan, xato qilmasdan, faqat sal tezroq qilib aytishimiz kerak. Kim eng ko'p aytsa, oxirida qolgan ishtirokchi g'olib bo'ladi. Kelishdik'a? Kam aytgani, xato aytgani sekin ishga ketaveradi. Faqat biz kayfiyat ham ulashadi, ko'rasizlar. Sizlar ham xohlasanglar o'zinglar bilan aytib ko'rasizlar. Sizdan boshlaymiz. Farangizdan a? Hop, Barno keling, siz sog' sizdan boshlaylik. Xo'p. Oddiy, ya'ni kim boqi boqqa, soqi toqqa. Ha, faqat aniq chiqsin. Boqi boqqa, soqi toqqa, boqi boqqa, soqi toqqa, boqi boqqa, soqi toqqa qilib ketishimiz kerak. Bir nafasda. Kelishdik-a? Tayyormizmi eshitgani? Ha, boqi boqqa, soqi toqqa. Ha, Amir so'ng. Keling. Boqi boqqa, toqi soqqa. Soqi toqqa. Kelishdik-a? Faqat bir marta imkoniyatinglar bor qayta aytishga. Boqi boqqa, soqi toqqa, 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 boqi boqqa, soqi toqqa. Qarsaklar bo'lsin yettita. Farangiz, tayyormisiz? Ketdik. Boqi boqqa soqi toqqa, boqi boqqa soqi toqqa, boqi boqqa soqi toqqa, boqi boqqa boqqa soq. Sot sot bo'lib ketdi uyog'iga. Qarsaklar, rahmat. Keling. Boqi boqqa soqi toqqa, boqi boqqa soqi toqqa, boqi boqi boq soqi toqqa, boqi boqi toqqa soq. Qarsaklar hozircha tengsizlar. Keling, go'zal. Boqi boqqa soqi toqqa, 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 boqi soqi toqqa. Qarsaklar bo'lsin. Qarang, bekorga chiqmabdi aytdim, ha, xo'jangiz yaxshi gapirasizmi? Ha, deb ana. Demak, hozir Aynura bilan Farangiz deyarli teng bo'lib qoldi. Sizlarga boshqacharoq tezlatishib beraman. Bultirgi, ya'ni avvalgi deganda endi bultirgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Nimaga qiyin? Boqi boqadan oson ko'ra. Qarang lekin, bundan bo'ldi, xo'p bo'ladi. Aytmaysizlar a? Aytmaysizlar a? Bo'ldi, endi qaraymiz. Oddiy 3 ta so'zdan iborat aytaman. Ketdikmi? 5 kosa sho'rva. Kelish. Tayyormizmi? Yo unda oldingisini aytamizmi? 5 kosa sho'rva. Ketdik, unda Farangizdan boshlaymiz. 5 kosa sho'rva. Bitta nafasda, xo'p? 5 kosha so'rva. 5 kosha. O'zim aytdim sizlarga. Keling, siz ham aytib ko'ring. 5 kosha sho'rva. Yo'q, o'yin sharti shu. 500 ming olish osonmi? Oldingi ayta qolsalar, ko'rdinglarmi? O'shaning uchun aytish kerak. Bultirgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Bultirgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Kelishdik-a? 5 kosa sho'rvadan ko'ra osonroq. Kelishdikmi? Ketdik. Bulturgi burgutni bugun uyda Urgutda ko'rdim. Ketdik. Bulturgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Ha. Bulturgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Qarsaklar, keling Aynur. 4 ta aytib qo'ying, bittasi. Bulturgi burgutni Bulturgi burgutni bugun Urgutda ko'rdim. Bulturgi burgutni bugun Ulgurtda ko'rdim. Bulturgi burgutni bugun Ulgurtda ko'rdim. Qarsaklar. O'sh pashshasi, pes pashsha. Pes pashsha, p p. Paxtadagi p. Kelishdik-a? Pash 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 bo'lib ketmasa faqat. Tayyormizmi? Bitta qo'llab-quvvatlab turamiz, bitta qarsaklar bo'lsin, chiroyli. Ko'rdinglarmi? Tezlatish bilan kayfiyat ko'tarsak bo'ladi. Ketdik. O'z pashshasi pes pashsha, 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 o'z pashshasi pes pashsha. O'zingiz tushundingizmi nima deganingizni? O'smas, o'sh. Ha, Qirg'iziston o'sh. Qarang, agar yana bitta adashsangiz chiqasiz o'yindan. Ketdik. O'sh pashshasi pes pashsha, o'sh pashshasi pes pashsha, o'sh pashshasi pes pashsha, o'sh pashshasi pes pashsha, o'sh pashshasi pes. Faqat uchtasini qabul qilaman, qarsaklar bo'lsin. Tayyormisizlar? Bu rayon yarim rayon, bu rayon yarim rayon. Bir nafasda kelishdikmi? Qani boshlaymiz Barnodan. Bu rayon yarim To'xtab turibman, keling. Bu rayon yarim rayon, bu rayon yarim rayon, bu rayon yarim rayon. Bu ya, bu ya. U faqat rayon degan ism aytiladi lekin. Ikkita. Tayyormisiz? Yo, 5 kosani aytamizmi? Keling, ketdik, qani. Bu rayon yarim ya, ra, ya, ya, to'xta. Bu rayon yarim rayon. Bu rayon yarim rayon. Bu rayon yarim rayon. Qarsagilar bo'ldi. Bu rayon bo'lyapti-da. Uyga borib hammalar she bilan sekin ishlaysizlar endilik. Tayyormizmi? Ha? Bormi? Ketdik. Yashasin Sasha. To'xtab turing demak, shu yerda to'xtab turibman. Kim bitta xato qildingiz bo'ldi, to'xtaymiz. Kelishdik-a? Ketdik Barno. Yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha, yashasin Sasha. Faqat uchtasi to'g'ri bo'ldi. Qarsagilar Barnoyga. Tayyormisiz? Ketdik. Yasa ya ya yashasin. Yashasin Sasha, yasa yashasin Sha. Qarsagilar bo'lsin bitta chiroyli. Aytib bermoqchi ekan, 5 kosa sho'rvani aytib beraman dedi. Bitta aytib bersinlar, keyin beramiz. 5 kosa sho'rva, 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 5 kosa sho'rva. Qarsagilar 500 ming so'mlik voucher. Ichkariga kirib rasmiylashtirib olasiz. Marhamat. Endi bitta chiroyli o'zingiz tilagingizni ham bildirib qo'ying endi. Shuncha tashkilotchilarga, rahbarlarga, hammasiga keling. Avvalambor rosa xursand bo'ldik shu yerda ochilganiga. Biz o'sha kechadan kelib boshladik. Onamlar ko'p kasal bo'ladilar. Молодец, rosa yaxshi kutib olishdi. Muomalaligi zo'r. 5 dan 10 baho qo'yaman. Bittada venaligi tushdi. Shunaqa muomala zo'r. Omadini bersin, номер 1 bo'lsin. Qarsagilar rahmat.